bola chaqani olib, dilga poklikni solib, uzoq yo'llarni bosib, sahobaga kelganmisiz? Bir kecha tunayin deb, gunohim yuvayin deb, ziyorat qilayin deb, sahobaga kelganmisiz? Osmon upar tog'lari, tog' ustida bog'lari, shifobaxsh giyohlari, sahobaga kelganmisiz? Havosi juda toza, dong'i ketgan ovoza, suvlari shirin maza, sahobaga kelganmisiz? Kelar bunda polvonlar, bor bizda pahlavonlar, kurashar mard insonlar, sahobaga kelganmisiz? Yoz kelsa bog'lar to'lar, o'yin kulgular bo'lar, ko'ngillar hordiq olar, sahobaga kelganmisiz? Hamma ishlarni tashlab, do'stu yorlarni boshlab, 3-4 so'm pulni xarishlab, sahobaga kelganmisiz? Odamlari mehmon do'st, biri qoshu, biri ko'z, dildan chiqar har bir so'z, sahobaga kelganmisiz? Dimlama qo'l bola osh, yeysiz ko'tarmasdan bosh, topilar sizga dildosh, sahobaga kelganmisiz? Yashar bunda odillar, har narsaga qodirlar, qalblari pok botirlar, sahobaga kelganmisiz? Bu joylarni bir ko'ring, o'zingiz baho bering, siz aziz mehmon bo'ling, sahobaga bir keling.